Varkaseli bi pšlik olup kilanımın. Nüme de bolis. Fikirizin komentere yazıp koldurin. Bu hakkada hozislerge çüntür veremen. Zor çüntür veremen. Bir çüntür veremen şu bilen tomom. Hamma bile oladı Varkaseli nüme özü ve Varkaseli bi pšlik olup kilanım yok mu bile olas. Bundan oldu neyse fikirizin komentere yazıp koldurin. Ayol kişinin yaşı ötkeni sarı, yani klimaks, menopauza davrida estrogen hormonu pasayışı hisobiga kın namlanışı buzuladı ve kın kuruklaşa boradı. Bu normal holat. Lekin ana şu vaziyat, ana şu kının kurukligi ayollarda noqulaylik ve cinsi aloqada og'riqqa sababchi bo'ladi. Mana shunday vaziyatlarda ve turli xil hidlarga yoki boshqa lubrikantlarga allergiya bo'lib qolgan paytda sizlarga soft klassik lubrikantlarni tavsiya etaman. Bu soft klassik lubrikanti hidsiz va sizni kinni yaxshi namlovchi lubrikant hisoblanadi. Bu lubrikantni O'zbekistonda istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. Do'stlar, qaranglar, tushuntirib o'taman. Oddiy qilib tushuntirib o'taman zavod misolida. Bu mana bizani moyaklarimiz, ko'rib turibsiz moyak. Moyakka oddiy mana qizilmanchasamiz qon keladi va qon ketadi. Bu qon kelgan payti bu yerga oddiy qilib aytamiz zavod bo'ladi, zavodda ishchilar bo'ladi. Ishchilar zavodda ishlash uchun ovqat kerak, suv kerak, non kerak, choy kerak. Qon olib kelib beradi. Mana bu qon tomiri esa bulardan chiqqan atxotlarni, oddiy qilib aytamiz, ya'ni musorlarni olib chiqib ketadi. Zavod bo'lgandan keyin zavodda mahsulot bo'lishi kerak. Ya'ni zavodimiz bizani, moyaklarimiz, zavodimiz ikkita mahsulot ishlab chiqaradi, ikkita mahsulot. Birisi sperma, ikkinchisi bu testosteron. Mana shu ikkita mahsulotni ishlab chiqaradi bizani zavodimiz. Normada ishchilar ovqatni yeydi, zavodda ishlab chiqaraveradi sperma bilan testosteronni aylanib turaveradi. Endi varkatsellarni tushuntirib o'taman. Varkatsell oddiy qilib aytamiz, mana bu qon tomirini bu yerga chizib beraman hozir. Mana qon tomirining ichi. Qon tomirida klapanlar bo'ladi. Mana bu klapanlar, mana shu klapanlar olib ketadigan qonni. Qonni yurak tomonga mana shunaqa qilib haydaydi. Haydaydi. Normalda shunaqa turadi. Agar bu og'ir ko'tarsangiz, nagruzka bersangiz, ko'p tik tursangiz yoki ichish, chekish bo'ladigan bo'lsa, sizda mana shu klapanlarda muammo bo'ladi. Endi klapanlar qonni tepaga haydaydi va ochib ham yuboradi klapanni. Tepaga ketgan qon yana qaytib tushadi. Mana mana shu qon tomir keyin dimlanadi. Bu ketayib boradi. Qon qolib ketyapti qon tomirning ichida. Dimlanadi va tasavvur qiling. Endi mana shu dimlanib qolgan qon tomir moyakni o'rab oladi va tepadan kelayotgan qon tomirimiz bor. Ya'ni ishchilarimizga ovqat olib keladigan qon tomir. Bu qon tomir endi bu yerga kirishi qiyinlashadi. Sababi ichkari uje dimiqib yotibdi. Qon ko'p ichkarida hali qon ketmadi. Nima bo'ladi? Ishchilarimizga ovqat yaxshi kelmaydimi? Ovqat yaxshi kelmagandan keyin ular yaxshi ishlamaydi. Keyin mana shu sperma va testosteronni sifati, soni tushib ketadi. Och ishlagandan keyin mahsulotning soni sifati albatta kamayib ketadi. Endi tasavvur qiling, bizani o'zlarimiz bir hafta och ishlasak nima bo'ladi? Vazn tashlaymizmi? Oruqlab qolamizmi? Vazn tashlaganimizdan so'ng bu ham vazn tashiydi. Ya'ni moyaklarimizni razmeri kichrayib qoladi. Tem bo'li endi ular yaxshi ishlamayapti va razmeri ham kichaydi zavodimizda. Bu sperma bilan testosteronga yana ta'sir qiladi. Endi tushuntirib o'taman. Mana bizani spermamiz pasayib ketishiga varkatselli katta sabab bo'ladi. Agar sizda 2-chi yoki 3-chi daraja varkatselli bo'lsa, uje sizda sperma pasayib ketish ehtimoli yuqori. O'zi varkatsellining 3 ta darajasi bo'ladi. 1-chi, 2-chi va 3-chi daraja.
İkinci ve üçüncü derecede bayağı etkilendiği ekspermiyum testosteronun pasayış ihtimali var. Hop. Endi tushuntiraman. Qachon biz varkatilini operatsiya qilishimiz kerak? Qachonki birinchi navbatda mana moyak razmeri kichraysa, ikkinchisi sperma soni sifati tushib ketsa, uchinchi testosteron soni kamayib ketsa, yoki ikkinchi, uchinchi daraja varkatsiyali bo'lsa, moyaklarda og'riq bo'lsa, agar 1 yil davomida homilador bo'lmayotgan bo'lsa ayolingiz, agar sizda varkatsiyali ikkinchi, uchinchi darajasi bo'layotgan bo'lsa, mana shu aytayotgan ko'rsatmalarda siz operatsiya qilishingiz mumkin. Aytgan holatlarimni kamida uchtasi uchrasa, uchtasi bo'lsa, varkatsiyali operatsiya qilishni maslahat beraman. Do'stlar, bu oddiy qilib tushuntirish edi varikoselliyni. Varik deb qo'yamiz mana. Bu varikoselliyimizni oddiy qilib tushuntirganimiz. Manimcha tushundingiz degan umiddaman. Oddiy va sodda tilda tushuntirdim. Agar tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyaga savolingizni yozib qoldiring. Qayerda va nimaga tushunmadingiz? Albatta javob beramiz, xudo xohlasa. Do'stlar, bilib oldingizlar, varkatsiyali bepushtlikka olib keladimi yo'qmi, varkatsiyali o'zi nimaligini ham bilib oldingiz. Endi varkatsiyali qachon operatsiya qilish kerak, qilmaslik kerak, hammasini bilib oldingiz. Agar sizda bepushtlik bo'yicha muammo bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men o'zim Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm xususiy klinikasida ishlayman. Albatta murojaat qilishingiz mumkin. Quyidagi raqamlarga telefon qilsangiz, albatta, mani ko'rgimga yozilishingiz mumkin. Hammaga kattakon rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling.